Barchangizga assalomu alaykum. Har bir oilali erkak kishi uchun jinsiy quvvat juda ham muhim masala. Oilaning mustahkamligida ham uning katta o'rni bor albatta. Shu nuqtai nazarda har bir erkak bunga jiddiy e'tibor qaratishi, o'ziga vaqt ajratib, quvvatning doimiyligini ta'minlovchi jihatlarini nazorat qilib borishi kerak. Bugungi kunda jinsiy kuch pastligiga ega bo'lgan muammolar ko'plab erkaklar tomonidan uchraydi. Bunga bir qancha omillar ta'sir qiladi. Yomon ekologiya, doimiy stress, noto'g'ri turmush tarzi. Biroq erkaklar xursandchiligi uchun zamonaviy farmakologiya ko'plab dori-darmonlarni taklif qiladi va bu o'z navbatida erkak jinsiy kuchini oshirishda yordam beradi. Erkak jinsiy muammosini hal qilishda ishlatiladigan eng ommabop va mashhur preparatlardan biri bu shubhasiz Viagra hisoblanadi. Bugun biz sizlarga muxlislarimiz talablariga ko'ra Viagraning zarar va foydalari haqida gapirib bermoqchimiz. Demak, siz bilan Usfakt qani bo'lmasam boshladik. Bu dori vositasidan foydalangan ko'pchilik erkaklar aytishicha, bu dori jinsiy aloqa paytida o'z ishini qoyilmaqom bajaradi. Bunday ijobiy fikrlardan keyin ma'lumki, butun dunyo bo'yicha 20 million erkak hayoti davomida bir marta bo'lsa ham bu doridan foydalanib ko'rgan. Lekin eng noyob va mukammal tayyorlangan dorilarning ham o'ziga yarasha inson uchun foydali va zararli taraflari bor. Tabiiy ravishda har bir insonda savol tug'iladi. Viagra inson uchun zararlimi yoki foydalimi? Uni qanchalik ko'p iste'mol qilsa bo'ladi? Demak, bu dorini iste'mol qilishdan oldin barcha erkaklar bilib qo'ygani ma'qul. Bu dorida bir qator zararli xususiyatlar mavjud. Burun bitishi, juda qattiq bosh og'rig'i, ko'zda o'zgarishlar paydo bo'lishi, quloqda shovqinlik, nafas olish o'zgarishi hamda yurak urishi maromidan sekinlashib qolish holatlari kuzatiladi. Agar yigit kishi hali yosh bo'lsa va jinsiy kuch bilan bog'liq muammolar bo'lmasa, bunday vositadan muntazam foydalanishdan bosh tortish kerak. Haqiqat shundaki, hozirda ko'plab sog'lom erkaklar bu tabletkalarni ichib, jinsiy kuch potensialini 100% oshirish maqsadida qabul qilishadi. Yana bir narsani bilish kerakki, agar odamda psixologik muammolar bo'lmasa, bu dorini qabul qilishga mutlaq hojat ham yo'q. Uzoq vaqt davomida Viagra'ni qabul qilgan kishilar sperma tarkibiga nojo'ya ta'sir ko'rsatishi, bepushtlik, jigar sirrozi, gastrit va ereksiyani zaiflashishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari, agar insonning gipertonik yoki yurak bilan muammolari bo'lsa, u holda bunday dori vositasini iste'mol qilishdan voz kechish kerak. Aks holda bu yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Erektil muammolar albatta har bir manaman degan kishining boshiga ham tushishi mumkin. Chunki erkak kishi uchun deyarli barcha kasalliklar ereksiyaga ta'sir ko'rsatishi aniq. Misol uchun, ko'pchilik erkaklarda uchraydigan qorin qo'yish ham ereksiya funksiyasiga salbiy ta'sir qiladi va ayrim erkaklarni ana shunday dorilarga muhtoj qilib qo'yadi. Ularni ko'p iste'mol qilish esa o'z navbatida o'rganib qolishga olib keladi. Shuni aytib o'tish lozimki, bunday muammolar shu paytga qadar oz emas. Ayrim mutaxassis vrachlar bu mashhur farmakologik dorini alkogol bilan solishtiradi. Ular aytishi bo'yicha, agar ozgina miqdorda va kamdan-kam dorini iste'mol qilsangiz, u holda hech qanday muammolar bo'lishi kerak emas. Lekin agar dori ichish odatga kirib qolgan bo'lsa, ana o'shanda bu katta muammolarga olib keladi. Shuni esda tutish lozimki, bu preparatni shifokor bilan maslahatlashgan holda qabul qilish kerak. Qolaversa, oz vaqt ishlovchi dori qidirish o'rniga uning muammosini, sababini davolash kerak emasmi? Ereksiya disfunksiya kasalligini oldini olish uchun esa to'g'ri taomlanish, sport bilan shug'ullanish va zararli odatlarni yo'qotish lozim. Shuni unutmaslik joizki, jinsiy quvvatni oshirishda kimyoviy vositalardan ko'ra tabiiy mahsulotlarga urg'u qaratish maqsadga muvofiq. Chunki bu birinchi galda organizm uchun foydalidir. Bunday mahsulotlarga har xil turdagi yong'oqlar, zanjambil ildizlari, bedana tuxumi, selteriya o'tlari va boshqa ko'pgina mahsulotlar erkak kishining kuchini oshiruvchi tabiiy stimulyatorlar xususiyatiga ega. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan Usfakt. Keyingi videoda ko'rishguncha, sog' bo'ling do'stlar.